Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin, tezkorroq muhim yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun hozirroq podpisatsiya va like tugmachalarini bosib qo'yishni unutmang. Diqqat, tezkor rasmiy xabar. Rossiyada Markaziy Osiyo davlatlari fuqarolari uchun vaqtinchalik viza rejimini joriy etish taklif qilindi. Adolatli Rossiya partiyasi yetakchisi Sergey Mironov shunday tashabbus bilan chiqdi. Siyosatshunosning so'zlariga ko'ra, 2024 yilgacha Rossiyaga kamida 5 million mehnat muhojiri jalb etilishi kerak. Iyun oyida bosh vazir o'rinbosari Marat Husninur uy-joy qurilishi sohasida milliy maqsadlarga erishish bo'yicha mintaqa rahbarlari bilan uchrashuvda bu haqda gapirib o'tgan. Joriy yilning oktyabr oyida Tojikiston va O'zbekistonlik muqaddam deportatsiya qilingan 300 ming muhojirga nisbatan amnistiya e'lon qilgan edi. Uning ta'kidlashicha, Rossiyaga mehnat kerak. Potsovet makonini integrallash kursi e'lon qilinganda u davlat siyosati deya atadi. Videolarimiz keng tarqalishi uchun videolarimizga like bosing, kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, pastdagi qizil podpisatsiya tugmasini ustiga bosib, kanalimizga obuna bo'lishingiz mumkin. E'tibor uchun kattakon rahmat. Xayr, sog' salomat bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling.